Kim aytib tushunmayapti? Shaxsiy ma'lumotlar. Men yaxshigina tushunib turibman. Shaxsiy ma'lumotlar. Kechirib qo'yasiz, men yaxshi tushunib turibman. Bo'lichilikda men eshitgan gapni savolga javob berishingiz uchun qaysi buyuringiz? Men bilan polemika qilish uchun chiqqaningiz yo'q. Это 201 prim 1 это просто преступление. Yo, ertaga shuni shunday talqin qilmasligini oldindan aytamiz. Bitta so'zim bor-da mana. Hozir bizlar nima deydi? Buni shaxsiy aloqaga aylantirmaylik-da. Shaxs har qanday jinoyat ishiga aloqador ma'lumotni berishga majbur shartni belgilab qo'ydi. Biz unga faqat maxsus norma sifatida kelgan bir yangi normani ko'rayotgan bo'lamiz. Hozir mana Oliy sudda sudyamiz ta'kidlab o'tdi. Xuddi tergovchi prokurorda sudda bugungi kunda jinoyat protsessual qonunchiligiga asosan agar tergov va sud ish jarayonida ko'rilgan to'g'ridan to'g'ri birovni shaxsni borib yoki korxonaga kirib turib mansabdor shaxsga menga mana shu narsangni olaman kompyuterda ko'tarib berin deyishga haqqi yo'q. Qo'lida agar ariza bo'lsa, jinoyat haqida xabar kelib tergov oldida tekshiruv harakatlari o'tkazilayotgan bo'lsa, ya'ni u qonunchilik palatasiga bu yerdagi mansabdor shaxsni ham ixtiyordagi narsa emas. Lekin qonunchilik palatasining sayti va rasmiy sahifalari qonunchilik palatasiga mansabdor shaxsga что-то смотрит, какие-то предметы берет, какие-то документы смотрит, что-то из них будет доказательством, а что-то не будет доказательством. Но к данным такую вещь нельзя делать. Получается, по 201 прим 1 вы обязаны ему дать все сведения, понимаете? Все электронные ваши сведения, он, если считает нужным, вы ему обязаны представить. Он скажет, открой Facebook, открой Telegram, а вы обязаны будете ему открыть. Shu hozir mana tushuntirib berishga harakat qilaman. Oddiy mana qonunchilik rahbar bilan mansabdor shaxsni ixtiyorida. Ya'ni u rahbarning ixtiyorida, uni shaxsiy sahifasi ham uni ixtiyorida. Bu yerda aytilmayapti. Mana hozir faqat yuridik shaxsning ixtiyoridagi deganimda mana tushunardim. Ha, to'g'ri. Qodirov Alisher Keldiyev uchun so'rayaptilar. Milliy demokratik partiyasi fraksiyasi rais. Ahmad, hurmatli Ulug' Elias, hurmatli deputatlar, biz haqiqatan ham ushbu moddani fraksiyada juda ko'p. Hozir mana masalan Rasul Qudraliyev eng ozodlik sevar deputatimiz biz. Hozir o'zi xabar bilmayapti, tushunmayapti. Qanday qilib? Kim aytib tushunmayapti? Men yaxshigina tushunib turibman. Shaxsiy ma'lumot. Kechirib qo'yasiz, men yaxshi tushunib turibman. Sizlar tortishmoqchi emasmi? Qonunni o'qish kerak yaxshilab. Qonunni o'qimayapsizlar. Qonunni o'qimayapsizlar. Yo'q, fuqaro demayapti-ku, aniq yozyapti. Siz bilan polemika qilmoqchi emasmi? Qonunni o'qimayapsizlar. Nimaga tushunmayapsizlar? Qonunni o'qidi. Shaxsiy ma'lumot. Mana nimani o'ylayotganini umuman gapirmayman. Sizlar yaxshilik qilmang, sahnaga chiqmang. Yo'lichilikda men eshitgan gapni savolga javob berish uchun qaysi buyuringiz? Men bilan polemika qilish uchun chiqqaningiz yo'q. Etkilanish demokratik partiyasi fraksiyasi tomonidan qo'mitaga qaytarish tushyapti. Biz reglamentga muvofiq birinchi bo'lib qo'mitani taklifini ovozga qo'yamiz. Marhamat, munosabat bildirishingizni so'raymiz. Rahmat. Demak, qo'mitani taklifi o'tmadi. Qonun ikkinchi o'qishda qo'mitaga qaytariladi. Rahmat.